jurnalisti sifatida keyingi 4 yilda 2017 va 2021 yillarda O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev rahbarligida qay darajada taraqqiyot yo'llarini bosib o'tganini o'z ko'zim bilan ko'rish uchun O'zbekistonimizning rayon va shaharlarida, viloyatlarida ijodiy safarda bo'lib yurman. 2 oydan buyon mana 5-6 kundirki biz Toshkent viloyatidamiz. Toshkent viloyatida men ko'rgan, men bo'lgan rayon va shaharlarda Davron Hidoyatov rahbarligida prezident g'oyalarini amalga oshirish borasida juda katta ishlar qilinganini men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Sizlar o'zbekistonlik jurnalistlar, ehtimol mening gaplarim sizlarga g'alati tuyular. Sizlar o'zlariz yashab turgan yurtda bo'layotgan o'zgarishlarni tabiiy qabul qilasizlar. Lekin xorijdan xuddi mana menga o'xshab Kanadadan kelib O'zbekistonda bo'layotgan bu o'zgarishlarni ko'rish, o'z ko'zingiz bilan ko'rib, o'sha ish joylari yaratilgan, minglab yigit-qizlar ishlayotgan korxonalarga kirib, yangi iqtisodiy erkin zonalarga borib, odamlarning gulgun chehralari, kayfiyati, ularning yuragidagi quvonch tuyg'ularini ko'rib, bu haqda butun dunyoga xabar qilish bu juda boshqacha. Men uchun xorijdan kelgan o'zbek jurnalisti uchun bir og'iz gap bilan aytganimda yakun qilib, Toshkent viloyatida juda katta ishlar qilinganini keyingi 4 yilda men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men O'zbekistonga tez-tez kelib turaman, Toshkent viloyatida oldin ham bo'lgan edim. Lekin bu gal men Toshkent viloyatini, shahar va rayonlarini taniy olmay qoldim. Ko'p qavatli turar joy binolari, odamlar yashaydigan yangi-yangi massivlar, turar joylar, shaharchalar, yigit-qizlar ishlaydigan juda ko'p fabrika, zavodlar, bunyodkorlik ishlarini ko'rib O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev rahbarligida juda katta inqilobiy bir davrni boshidan kechirganligini men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Buni qanday tushunsangiz, shunday tushuning. Davr kelib, vaqt kelib O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyevni birinchi 5 yillikdagi prezidentlik davri. Bu hali juda katta zarhal harflar bilan yoziladigan tarix ekanligini vaqt o'tgandan keyin anglaydi xalqim. Hali bir odamni qilayotgan ishlarini o'sha davrda to'laligicha anglab yetolmaydi hech kim. Davr o'tganidan keyin biz bugun 2017-2021 yillarda O'zbekiston qay darajada yuksalish yo'llarini bosib o'tganini hali kelib yillar kelib anglab yetasizlar. Men buni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men o'zimni mana shu bugungi so'zimda biz Toshkent rayonida bugun juda katta bayram tadbirida ishtirok etyapmiz. Mana odamlarni yuzlaridagi tabassum, bu yerdagi ishlab chiqarish ilg'orlari, qahramonlar, har soha vakillari Toshkent viloyatida hozir menga aytdi 20%dan ziyod boshqa millat vakillari ishtirok etar ekan. Ular yashaydi. Ha, bu yerda yashar ekan. Bu juda katta gap. Odamlarni hammasi inoq, do'st, birodar bir so'z bilan aytganda Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonni rostdan ham yangilaganligini men Kanadadan kelib o'z ko'zim bilan ko'rdim. Hammalaringizga rahmat. Ijodiy ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman.